Bugün nasıl bize functions, function expressions, arrow functions, JavaScript specials da ödemez. Functions. Hop, demi funksiyalar, Özbek diliyle tercüme kaynağı funksiyalar. Nemi eken bu, nemi üçün kere eken. Hop, odatda bize bir xil narsani turli xil, demak kodimizning turli xil joyida bir xil actionni, ya'ni bir xil o'zbekchasiga nima deyiladi? Aytaylik, bir xil kodni qayta-qayta bajarishimizga to'g'ri keladi. Misol uchun aytaylik, console.log welcome to the my app. Mening dasturimga xush kelibsiz degan, demak yozuv ekranga chiqsin, chiqarishimiz kerak. Ha, mana yozuvda ekranga chiqdi. Endi yana kimdir tashrif buyurdi yoki boshqa narsa bo'ldi. Aytaylik, yana shu xabarni ekranga chiqarishimiz kerak. Ya'ni foydalanuvchilar qo'shilyapti, yangi foydalanuvchilar faras qilaylik, o'sha demak, yangi foydalanuvchilar qo'shiladi. Va biz dasturimga xush kelibsiz degan yozuvda ularga ko'rsatib berishimiz kerak. Xo'p, yana shu console log deb o'shani yozamiz. Welcome to my app. Yana shuni yozamiz, yana shuni yozamiz. Demak, qayta-qayta bajaryapmiz mana shu ishni. Xo'p, mana shu narsani soddalashtirish uchun bizaga funksiyalar yordamiga keladi. Aytamizki, function show welcome yoki welcome user deganmi? Welcome user degan funksiya yasaymiz va funksiyani ichiga o'sha console.log welcome to my app degan, demak, mana bu o'sha yuqorida kodimizni joylashtirib qo'yamiz. Va demak, funksiyani e'lon qilamiz, welcome user. Endi welcome user degan funksiyani chaqirishim uchun hozir funksiyani e'lon qildik. Bu hech narsa amal bajarmaydi. Demak, mana ichida yozilgan kod avtomatik o'z-o'zidan bajarilib ketmaydi. Shunchaki e'lon qildik va mana bu ichkarida turgan kod bajarilmay turadi. Qachonki biz funksiyani chaqirar ekanmiz, welcome user degan funksiyani amalga oshir deb javobga aytsak, undan keyin mana bu demak chiroyli qavslarni ichidagi kodni JavaScript bajaradi. Xo'p, qanday qilib funksiyaga demak JavaScriptga funksiyani bajar, funksiyani ichidagi kodni bajar deb buyruq beramiz. Bu uchun funksiya nomidan keyin mana bunaqa ikkita ana qo'yishimiz kerak. Qavs qo'yishimiz kerak. Qavsni ochib, qavsni yopamiz. Xo'p, endi shuni bossam, mana welcome to my app. Yana welcome user funksiyasini chaqirsam, welcome to my app. Yana chaqirsam, welcome to my app, welcome to my app. Xo'p, ko'rganingizdek, demak console.log demamizdaning funksiyani chaqirsak bo'ldi. O'sha xabar ekranga chiqadi. Endi funksiyani yana nima qulayligi bor desa, bu kod, ya'ni mana console.log kod bitta joyda turgani uchun faqatgina mana shu kodni o'zini o'zgartirsak, qolgan hamma joyda funksiya chaqirilgan, mana shu funksiya chaqirilgan istalgan joyda, demak, o'zgarishlar o'z-o'zidan ta'sir qiladi, ya'ni o'zgarishlar sodir bo'ladi. Masalan, welcome to my app demaymizdaning welcome degan demak message qilamiz. Natijada welcome userni chaqirsam, hamma uchun bu narsa o'zgaradi. Ya'ni funksiyani chaqirganimda, demak, hamma joyda demak qiymat o'zgaradi. Yuqoridagi holatda esa funksiyasiz yasagan holatimizda mana bu console mana bunimiz bor. Welcome to my app, welcome to my app, welcome to my app. Mana shunaqa alohida joyda yozgandik. Endi nima qilamiz? Endi hamma joydagi kodini o'zgartirib chiqishimiz kerak funksiyasiz. Funksiya bilanchi bitta joyda o'zgartirsak kifoya. Qolgan hamma joyda o'sha demak o'zgarish ta'sir qiladi. Mana funksiyalar juda ko'p ishlatiladi JavaScriptda. Juda qulay bu. Proyektlarda ham juda ko'p ishlatiladi.
eng kerakli joy desak ham bo'ladi. Bundan oldin funksiyalarni ishlatganmiz. Xo'p, qanaqa funksiyalar edi desa, bu JavaScriptda tilini o'ziga qurilgan funksiyalar, tilda o'zida mavjud funksiyalar. Misol uchun alert. Alert nima qilardi? Alert demak, Windowda modelcha chiqarardi. Window, ya'ni brauzerning kichkina modelchasini chiqarardi. Alert, hello, new user deb qo'ysak, new user. Mana alert demak, ekranga message, xabar chiqarardi. Xuddi shunday bizda prompt va confirm degan funksiyalarimiz bor. Bu funksiyalar demak, JavaScript tilini o'ziga qurilgan. Xo'p, keling endi function declaration degan narsaga to'xtalamiz. Demak, funksiyalarni yasash uchun biz funksiya deklaratsiyasidan foydalanamiz, ya'ni funksiyani e'lon qilish deb tarjima qilamiz o'zbek tiliga. Function declaration dan foydalanamiz. Bu yerda ko'rsatyaptiki, mana bu function declaration mana bu ko'rinishda bo'ladi. Funksiya, function degan JavaScriptda kalit so'zi va funksiyamizning nomi va funksiyamizning kod qismi, qanaqa kod tashkil qiladi. Ichida qanaqa kod bor, nima bajarilishi kerak. Xo'p. Oy. Meyt qolmadi. Umuman, demak, umumiy holatda mana bunday bo'ladi. Body qismi va parametrlar. Parametr 1, parametr 2, parametr n. Ko'rganingizdek, mana bu funksiyamizda ishlash uchun mamnun qilib bu funksiyani chaqirishimiz kerak. Keling endi yuqorida funksiyamizni parametr beramiz. Welcome user, username ni kiritganda welcome user name degan parametr beramiz va welcome. Mana. Xo'p, endi welcome user deb funksiyani chaqirsak, ismlar yozsak bo'ladi. Masalan, Sulaymon. Welcome Sulaymon. Yoki ismini o'zgartirsam bo'ladi. Aytaylik, Anvar. Welcome Anvar. Yoki Sanjar. Welcome Sanjar. Xo'p, demak, bu nima bo'ldi? Funksiyani parametri bo'ldi. Va o'sha birinchi parametrga Sanjarni beryapmiz. Va bu mana bu name funksiya chaqirilganda Sanjar bo'lyapti va console.log ekranga chiqarishdi. Mana bu welcome name nima edi? Name ning qiymati Sanjar edi. Welcome Sanjar deb, demak, ekranga mana bunday xabar chiqyapti. Xo'p, endi local variables, ya'ni lokalni o'zgaruvchilar. Funksiyada show message o'zgaruvchilar nima edi? Let, constant, var, demak, o'zgaruvchilarni yasash uchun mo'ljallangan kalit so'zlar orqali o'zgaruvchi yasar edik. Agar biz funksiyani ichida o'zgaruvchi yasasak, mana shu name o'zgaruvchisi faqatgina funksiyaning ichidagina mavjud. Ichidagina, demak, boshqa kodlarga ko'rinadi. Boshqa kodlar name degan o'zgaruvchidan foydalana oladi. Funksiyadan tashqarida foydalanishning iloji yo'q. Xo'p, aytamizki console.log. Mana bu backticksdan foydalanaman. Backticks, demak, stringni, demak, string uchun juda qulay. Welcome name. Bunga to'xtalamiz. O'rganib qo'yganlaringiz yaxshi. Bostim. Endi name deb yozadigan bo'lsam, name oldin name degan o'zgaruvchi yasagan ekanman. Ekranni aylantirib olaman. O'shaning uchun name ishlab ketdi. Mana name. Qiziq savol, nimaga name mavjud? Menimcha Windowda name degan Windowda bor ekanda name degan o'zgaruvchi has own property name true. Haqiqatan Windowda name degan o'zgaruvchi bor ekan. Property bor ekan. O'shaning uchun kelinglar boshqa demak boshqacha qilib e'lon qilaylik. Kitobi tashqariga name o'zgaruvchisini tashqarida funksiyadan tashqarida foydalana olmasligimizni ko'rsatmoqchimiz.
Hop name o'rniga ism deyman. Prismas ism. Ism. Ko'rganingizdek ism mavjud emas. Demek funksiyadan tashqarida funksiyani ichida e'lon qilingan o'zgaruvchilar funksiyadan tashqarida foydalana olmaymiz. Endi savol tug'iladi. A function can access outer variables. Lekin funksiya tashqaridagi o'zgaruvchilarni demek foydalana oladi. Misol uchun let mana bu yerda ko'rsatyapti shu example'da demek run qilaman. Console.log bizda username degan tashqarida o'zgaruvchi bor. Mana funksiyamizda ichida mana username'dan foydalanyapmiz. Mana bu username'dan. Demek ekranga hello John deb chiqishini kutyapmiz. Bossak haqiqatan hello John chiqadi. Demek funksiya tashqarisida bo'lgan o'zgaruvchilarni demek biz foydalana olamiz. Va aytayaptiki, bu yerda hattoki tashqari JavaScript funksiyasi funksiya nafaqat tashqaridagi o'zgaruvchilarga demek o'zgaruvchilarni foydalana oladi, balki o'sha o'zgaruvchilarni o'zgartiradi ham deyapti. Keling shuni ko'rib chiqamiz. Mana show message demayman dining change outer var, ya'ni tashqaridagi variableni o'zgartir. Username barobar John Mustaining Alisher misol uchun. Hop, bosdik. Username ni bosaman. John nimaga? Chunki funksiyani hali chaqirmadik-da. Funksiyani yodlaysan chiqmasin. Funksiyani ichidagi kod birdaniga bajarilib ketmaydi. Qachonki biz funksiyani chaqirar ekanmiz, ya'ni JavaScriptga bu funksiyani bajar der ekanmiz, undan keyin mana bu qism, demek body qismi bajariladi. Xo'p, agar change outer variable deb mana funksiyani mana bu ikkita qavs orqali bajarishga buyruq bersam, mana username deb bossam endi bo'ldi, xatomizni topdik. Username bo'lib qopti. Mana bu yerda. Az shuni qaytadan demak. Dit. Ya, yana shuni qo'yaman. Username. Of username mana John change outer variable bosaman, endi username Alisherga o'zgardi. Xo'p. Endi parametrlar. Biz demek funksiyaga turli xil ma'lumotlarni demek parametrlar orqali demek o'tkaza olamiz. Demek foydalanishga berib tura olamiz. Xo'p, misol uchun function aytamizki show aytaylik error deymiz. Error degan funksiya yasadik. Error de message. Bu bizning funksiyamiz. Shunaqa error message narsalar yasasak bo'ladi. Console.log error occurred degan xabar chiqadi, ya'ni message chiqadi. Console.log message. Mana. Endi show error degan funksiyamni chaqirsam, aytaylik qanaqa error sodir bo'ldi. Aytaylik internetingiz ishlamayapti degan xabarni chiqarishimiz kerak. Bosaman mana. Error occurred. Internetingiz ishlamayapti. Yoki chiroyliroq, demak tushunarliroq bo'lishi uchun mana bu yerga message strukturalanganroq ko'rinadi. Endi show error desam, mana error occurred, message internetingiz ishlamayapti. Okay, boshqa narsa ham deb olsak bo'ladi. Show error. Nima misol uchun? Aytaylik, internetingiz ishlamayapti yoki xato parol kiritdingiz, parol kiritdingiz, error occurred, message xato parol kiritdingiz. Mana shunaqa, demak,
mana bu string o'zgaruvchini bera olamiz. Xolasak nima deydi? Error message deb boshqa o'zgaruvchi yasab, bu yerda aynan qiymat bo'lishi shart emas, ya'ni string qiymat yoki qanaqadir number obyekt bo'lishi shart emas. O'zgaruvchini ham bera olsak bo'ladi. O'zgaruvchini qiymati demak funksiyaga o'tadi agar primitive data type bo'lsa. Error message hatto parol kiritdingizni demak shu stringni saqlab olaman o'zgaruvchi qilib va show error ga error message deb bera olaman. Mana error occurred message xato parol kiritdingiz. Demak variable ya'ni o'zgaruvchini bera olyapmiz. Default values. Default value nima ekan? Default value. Keling shuni ko'ramiz. Aytaylik mana bizda welcome anaqamiz bor edi-ku, message'imiz bor edi. Function, function demak welcome user name. Endi faraz qiling biz welcome deymiz o console.log welcome name deyapmiz o. Endi faraz qiling userlarga demak welcome deyapmiz. Vaholanki bitta userni ismi yo'q ekan. Welcome user. Misol ismi yo'q ekan, ismi yo'q endi. Ismi yo'q bo'lsa nima bo'ladi? Demak, name user name desam username. Username. Shuni esda saqlaylik. O'zgaruvchi e'lon qilinganda uning dastlabki qiymati undefined bo'ladi. Hozir username ning qiymati undefined, undefined. Hop. Demak, mana bu username deb beryapman, lekin username ning qiymati yo'q, ya'ni undefined. Natijada nima chiqadi ekranga? Welcome undefined deb chiqadi. Yo'q, unaqa deb chiqarish xohlamayapmiz. Bizga hech bo'lmasa aytaylik no name yoki bo'lmasa anonymous degan demak messajda qo'shib chiqarishimiz kerak. Undefined o'rniga no name yoki anonymous. Keling, anonymous chiqarishimiz kerak. Nima qilamiz? Demak, mana shunaqa paytda default values degan narsa bizga yordamga keladi. Mana bu yerda teng deymandagining default value, ya'ni qiymat bo'lmasa, mana shu qiymatni qabul qiladi degani. Qiymat bo'lmasa, mana shu qiymatni qabul qiladi. Anonymous. Anonim. Uzun bo'lgani anonim deb qo'yaman. Endi welcome user desam, chaqirsam anonim. Welcome anonim. Mana shunaqa chiroyli tarzda demak ko'rsatsak bo'ladi. Hop. Alternative default buni o'qib olasizlar. Return value. Hop. Demak, hozirgi holatda ko'rdik, funksiyamiz return degan narsa ishlatmadik, lekin ishlatsa bo'ladi ekan. Hop, demak bu ko'proq qachon kerak bo'ladi? Voy, function nasi? Add. Qachon kerak bo'ladi? Qachonki bizlar funksiyaga qanaqadir parametrlar bermoqchimiz, aytaylik number 1, number 2 va undan nimadir natija bizga qaytib kelishini kutyapmiz. Number 1 plus number 2. Add degan funksiya. Demak, let okay, let o'zgaruvchi saqlab qo'ying. Let sum barobar add 12 33. Sum mana 45. Xo'p, nima bo'lyapti? Hozir birinchi bo'lib mana bu let sum barobar add 12 32 degan yozuvda nima sodir bo'lyapti? Shuni ko'ramiz. Birinchi bo'lib, demak, JavaScript assignment operatorida, ya'ni value qiymat beruvchi operatorda tenglikning o'ng tarafidagi qiymat birinchi bo'lib bajariladi. Xo'p, 33 12 33. Demak, add 12 33 degan add degan funksiyamiz 12 va 33 parametrlar bilan JavaScript tomonidan yurg'iziladi, bajariladi. Xo'p, bunda bega keladi. Num 1 12 mana 12 number 33 num 2 ko'rinishida, demak, o'zgaruvchilar ko'rinishida mana bu yerda mos ravishda parametr bo'lib keladi funksiyaga va number plus num 2 return bo'lib qaytadi. Natijada
12 ga 33 qo'ysak 45 return qilgan uchun mana bundan qaytib keladi. Qaytadi mana shundan va qaytadidan keyin bu yoqda hosil bo'lgan value, demak 45, 45 sumga yuklanadi, ya'ni va qiymat beriladi. Sum degan o'zgaruvchiga 45 degan qiymat beriladi. Mana shu value returning hisoblanadi. Buni yana misollar yozishimiz mumkin. Misol uchun function has access. Ya'ni has access degani o'zbekchasiga nima deyiladi? Ruschasiga ano deyiladi. Access degani misol uchun o'zbekchasiga nima deyiladi? Ruschasiga ko'ring-da, translate. Ruschasiga dostup bo'lsa kerak. Access. Dostup, ha, dostup. Dostup bormi yo'qmi shuni tekshiramiz. Xo'p, has access age deb beradi. Yosh deb beryapti. If age aytaylik 15 bo'lsa, ya'ni 15 dan katta bo'lsa console.log .log this you have access. Sizde dostup var. Dostup var. Else deymiz. Ya return qilmoqchi edik, uzr. Has access tekshiryapmiz. Return true, ya'ni has access return true qaytaradi 15 dan kattalarda. 15 yoshdan katta bo'lsa return false. 15 dan kichkina bo'lsa false qaytaradi. Xo'p, aytaylik, meni anaqam bor. Misol uchun user age degan o'zgaruvchimiz bor. Ya'ni foydalanuvchining yoshi 18 yoshda. Aytaylik 19 yoshda. 19 yoshda. Endi has access. If has access, ya'ni user age. Ko'ryapsiz-a nima qildik? If has access user age. Birinchi has access user age bajariladi funksiyasi. Keling shuni alohida joyga. Demak, tushunarli bo'lish uchun ovolayin. Let has access. Hop. User has access degan o'zgaruvchiga, demak, has access age deb beramiz, user age. Va mana bu yerda user has access console.log secret information. Ya'ni secret information, this is secret information deb qo'yaylik. Hop, men kod olib turaman. Hop, user has access. Demak, mana bu has access degan funksiyamiz chaqirildi. User age 19. Mana bu age 19 bo'ldi. Parametrga, demak, 19 berib oldi. Berib yuborildi. Endi 19 keladi bu yerga. Tekshiriladi. 15 dan kattami? Ha, true qaytadi. Demak, bundan true qaytgandan keyin bundan qaytgan qiymat bunga beriladi. User has access, demak, hozir true. If user has access, mana this is secret information. True bo'lgandan keyin mana secret information bizga ekranimizga chiqib keldi. Value qaytarish mana shunaqa bo'ladi. Istalgan value ni qaytaradi. Hozir boolean qaytardi. Yuqoridagi add degan funksiyamizda nima qaytargan edi? String number qaytargan edi. Endi string ham qaytarishimiz mumkin. Function make message degan anaqamiz bo'lsin. Make message. To'g'rimi? Funksiyamiz bo'lsin. Funksiya aytaylik return qilsin. Yoki make welcome message deylik. Welcome message. Welcome plus name. Name plus make welcome message degan funksiya yasadik. Nima qiladi? Name degan parametr bor. Demak, bizlar bu yerda string kutyapmiz. JavaScript to'g'ri tiplarni JavaScript dynamic typing. Bunga to'xtalamiz. Shunchaki name degan o'zgaruvchimiz bor deb tushunaylik hozircha.
parametrimiz var. Name degan parametrimiz ya qiymat beriladi ve biz mana bu stringni yasaymiz. Hop. Let message barabar make welcome message Alisher. Demek mesajımız ne oldu? Welcome Alisher. Ko'rganlaringizda yasab berdi. Xolasak, nima dedi? Welcome user. Make welcome message. Boshqasi bersak ham bo'ladi. Misol uchun Tohir. Welcome Tohir. Ko'rganingizda bizga mana bunaqa string yasab beryapti va return qilyapti. Return qilgani uchun biz uni boshqa o'zgaruvchiga saqlab olishimiz mumkin. Xo'p, agar da funksiya ichida return bo'lmasa, funksiya undefined qaytaradi. Undefined degan qiymat qaytaradi. Tekshirib ko'rish uchun mana bunaqa qilamiz, mana funksiya yasaymiz. Return undefined degan funksiya nomini yozdik. Va ichiga hech narsa yozmadik. Comment qilib qo'ydik. Let val deyman barobar return undefined deb chaqiraman. Valni qiymati nima bo'ldi? Undefined. Konsolga chiqarsam dot log val undefined mana undefined qaytdi. Demak, funksiyalar agar return'i bo'lmasa, demak undefined qaytaradi. Qolgan narsalarni o'qib olasizlar. Va funksiyalarni yasashda, demak functions comments. Xo'p. Funksiyalar demak, qisqa bo'lish kerak va yagona bitta vazifani bajarish kerak. Mana shu nima deydi? Qoida. Demak, funksiyalar kichik bo'lish kerak va yagona, faqatgina yagona narsani demak, bajarish kerak. Bittagina ishni bajarish kerak. Mana shu narsa juda qulay bo'ladi. Agarda funksiyangiz katta bo'lib ketadigan bo'lsa, demak, funksiyani kichiroq qismlarga ajratish haqida o'ylash vaqti kelganini anglatadi. Kichiroq qismlarga ajratgan nima foydasi bor desa, testlashga oson bo'ladi. O'qishga oson bo'ladi kodni. Kelajakdagi o'zgarishlarga ham demak, moyil bo'ladi, tayyor bo'ladi. Sizning kodingiz, yozgan kodingiz, ishoning, ishonmang, sizning yozgan kodingizga umuman yozilgan kodni yozishga ko'ra, u kodni ta'mirlashga, kodni o'zgartirishga va boshqa narsalarga ko'proq xarajat ketadi. Doimo shunday bo'lgan. Kodingiz necha kishi tomonidan o'qiladi, boshqa qilinadi. O'shaning uchun funksiyani imkon qadar funksiya katta bo'lib ketyapti funksiyangiz bo'lishga harakat qiling. Bo'lish vaqti keldi degani. Boshqa-boshqa funksiyalarga ajratasiz. Misol uchun mana bu yerda ko'rsatyapti mana show primes degan. Tushunarsiz turibdi mana bu yerda. Bunisi esa tushunarli. Buni bir o'zlaringiz bir ko'rib olasizlar. Xulosa qilib aytganda funksiya declaration mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Funksiya key kalit so'zi, nomi funksiyaning va parametrlar parametrlar virgul orqali ajratiladi va kod qismi, body qismi. Xo'p. Kimda qanday savol bor funksiyalar bo'yicha? Hammasi tushunarli bo'lyapti. Qolganlarda-chi? Asadbek. Yaxshi. Tushunarli. Yaxshi. Funksiyani chaqirib beradigan qiymatimiz argument, funksiyaga shu kirib kelayotgan qiymat bu yoqda parametr deb atalib qoladi. Shunisi. Mana shu narsada to'g'risi men ham chalkashaman. Ko'rishimiz kerak. Parameters and arguments in functions in JS. Hop. Parametr bilan argumentni nima farqi bor? Parameters and arguments in JavaScript. Xo'p, when talking about functions, mana arguments are values passed to the function when it's invoked. Parameters are variables listed as a part of function definition. Demak, function definitionida
arguments are provided as passive function. Mini çünkü çünkü bu işe aslında fonksiyon da okey olaylık. Mana. Mana bu parametre iken mana bu name parametre iken let oops let mana bu Alisher deganimiz esa argument ekan. Parametre variable'lar funksiyonun definition'ı da demek definition kısmı da give variable'lar parametre deyilir iken mana bu parametre arguments are values passed to the function when it's invoked. Funksiyon çakırılgen de berilgen kıymetler ise demek argumentler deyilir iken bu argument. İkilesini çalkaştıram ben. Hop. Yine sorular var mı? Yaxşı eşitmeye kaldım. Sen bazı gel. Return bulan şey console.log log oldu. Ha. Farkı. Yaxşı. Bu için bizde VS Code gereği buladı. Desktop. Return kıymet qaytaradi console.log konsolimizga log qiladi. Hozir browserda konsolda ishlayotganimiz uchun bu o'zi return qilar. Ya'ni functiondan chiqayotgan value'ni o'zi avtomatikki log qilyapti. Buni tushunish uchun index.html html bilasizlar skriptni o'zini yozarsam bo'ladi. Bilmasangiz bilib olasizlar. Xo'p, chunki HTML'ni maksimalni browser parse qilishga harakat qiladi. Mana farqi nimada? Xo'p, function function say hello. Okay. Menimcha alohida joyda yozmasak bo'lmadi. Script. Browser ko'rinib turibdi menga, lekin chiqa olmay bilmadim. VS Code ko'rinmaydi. Stolinus. Hali o'tmadi shekilli. Xo'p, funksiya yozamiz. Function make message, make welcome message name return demek welcome plus name in let message barabar make welcome message name ya ne bileyim o'zgaruvchi hisob qo'yin let username barabar Alisher username. VS Code ko'rinyapti mı? Konsolada. Ko'rinyapti. Message. Ha, mana return'dan ham foydalandik. Demek console.log'dan ham foydalandik. Open live server. Live server bilan browser'da açaman. Inspect qilaman. Mana welcome Alisher degan narsa ekranga chiqib keldi. Mana bu yerga yangi narsa qo'shib qo'yaman. Plus okay. Message welcome Alisher. Xo'p, nima bo'lyapti? Umuman menuni ham optaylasam. Console.log demek browserning mana bu console degan qismiga browserda run qilganimizda console qismiga demek haberlerini, obyektlerini, array'larını çıkarıp beradi. Misal için console.log message, holosak username'ni çıkarsak bo'ladi. Holosak array çıkarsak bo'ladi. Console.log. Demek vazifası, console vazifası browser'ni console kısmı'ya biz nimani bersek o'shani çıkarış.
return vazifasi nima desa, return u JavaScriptda demak qiymat qaytaradi. JavaScriptda qiymat qaytaradi. Browserni konsoli bilan hech qanaqa aloqasi yo'q returnni. Umuman aloqasi yo'q. Return faqatgina qiymat qaytaradi. Hozir ko'rganingizdek, mana message'imiz aytaylik, mana bu message o'zgaruvchimiz ekranga chiqmadi. Mana bu funksiyani chaqirdik. Welcome plus name ham ekranga chiqmadi. Faqatgina konsolda nimalarni bergan bo'lsak, o'shalar chiqdi. Demak, console.log bu browserni ekran qismiga qiymat chiqaradi. Mana bu returnimiz esa JavaScriptda qiymat qaytarish uchun ishlatiladi. Browserni konsol qismi bilan hech qanaqa aloqasi yo'q. Tushunarli bo'ldimi?